qodir bo'lganicha uni qaytarsin yo'llari ko'p endi har kim o'zi biladi shu iloji boricha esnoni qaytarishlik kerak rasululloh sollollohu alayhi vassallam esnaganida o'ng qo'li bilan to'sganmi chap qo'li bilan to'sganmi desa men bilmas ekanman qaysi qo'li bilan to'sganini deyapti savol bera ekan aytyapti rasululloh esnaganmi o'zi deyapti rasululloh esnamagan birodarlar chunki eslashlik shaytondan deyilyaptimi rasululloh eslamagan rasululloh aytdilar esnashlik shaytondandir agar birortangiz eslagisi kelsa qodir bo'lganicha uni qaytarsin agar eslab turib hoh desa ha desa shayton undan kuladi dedi esnash agar yana ovoz bo'ladigan bo'lsa bu judayam xunuk ko'rinish bunday qilishlik musulmonga to'g'ri kelmaydi ayrim odamlar namozda turib eslaydi eslaganda ham ovozi bilan eslaydi bu o'ta bir qabih xunuk ishyahudiylar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelib turib aks urishib alhamdulillah deyishardida rasulullohni ularga yarhamukumulloh alloh sizlarni rahmat qilsin deyishini umid qilishar edi. chunki Rasulullohning so'zi birodarlar duo ijobat u. rasululloh aytardilar fayaqul Alloh sizlarni hidoyat qilsin aqllaringizni isloq qilsin qarang bilishadi rasulullohni haqiqiy payg'ambar ekanligini bilishadi Rasulullohning duosi ijobat bo'lishligini hmm. ammo iymon keltirishmaydi olloh az vaalla aksa urganda yaxshi ko'radi eslaganni yomon ko'radi chunki eslashlik birodarlar yalqovlikdi malollanishlikni belgisi endi aksa urishsa insonni nima qiladi odamni tetik qilib qo'yadi yuhibbul uttas va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar buxoriydan bu hadis albatta alloh taolo aksa urganni yaxshi ko'radi va esnaganni yomon ko'radi bas musulmon aksa ursa ollohga hamda aytadi uni eshitgan har bir musulmon uchun unga yarhauulloh deishlik haq bo'ladi ammo esnashlik albatta u shaytondan bas uni qodir bo'lgancha qaytarsin agar esnovchi hoh deb hah desa shayton uni ustidan kuladi uyqusurashini ketkazadi aksa urishlik Yalqoligini ketkazadi o'ziga keltiradi tetik qilib qo'yadi ko'pchilik aksi urganga sog' bo'ling deydi bu sunnatga xilof birodarlar bu sunnatga xilof alhamdulillah deyishini kutamiz desa yarhamukalloh deymiz shuning uchun uyda onalar yoki otalar farzandlarga mana shu narsani ta'lim berishligi şey kerak bo'ladi agar esnashlikni qaytarmoqchi odam bor bo'ladigan bo'lsa eslagisi kelgan paytda rasululloh esnamagan desinda de. rasululloh esnamagan deb o'ziga eslatsinda de. esno qaytadi demak siz bilan biz birodarlar bugun esnashlik va aksa urushlik odobini o'tgan bo'ldik hada va astagfirullohi aqulustgl assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh